Javonxona, ya'ni Dashko'li hududi o'zi hunarmandlar bilan juda ham mashhur. Xuddi shunaqa hunarmand insonlarga ham, boshqalarga ham xohlasangiz sex qilib ishlatsangiz bo'ladi, xohlasangiz hovli qiladigan mana shu 6 sotixli joyimiz endilikda sotuvda. Joyimiz turar joy shaklda, oxir tupik, yaxshi mahallada joylashgan. Manzilimiz Javonxona masjiddan o'tganimizda benzin zapravkani shuni orqasidagi ko'chada hisoblanadi. Demak, fasatimiz 20 metr, bunaqasiga eni 30 metr maydonni o'z ichiga oladigan joyimizni kadastr hujjatlari tayyor ekan, turar joy shaklda nomingizga o'tkazib berishadi. To'g'rida kirganimizda chiroyli qilib, qator qilib daraxtlarni ekib qo'yishgan ekan. Daraxtlar ham ancha katta yillik bo'lib qopti. Demak, mana bu yerda naves qismimiz usti yopilmagan ekan va mana bu bitta xona uyimiz ham bor. Qisqa qilib aytganda, uchastka qilmoqchi bo'lganlarga, sex qilmoqchi bo'lganlarga menimcha zo'r lokatsiya, zo'r hudud. Kommunal tarmoqda 3 fozili tok hamda suvdan muammo yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu joyimizning narxi $27500, yana barakasiga 1-2 so'm o'tib berishadi xolos. Pastdagi telefon nomerini qoldiraman, o'zi narxi yaxshi bo'ldi. Aloqaga chiqib mana shu joyni sotib olsangiz bo'ladi.